Windows ustanovka qo'yotgan paytimizda juda ko'pchilikda mana shu muammo yuzaga keladi. Ya'ni Windows o'rnatmoqchimiz, lekin SSD'mizni kompyuter ko'rmayapti. Bu paytda nima qilish kerak? Bu paytda hop, fleshkaga men Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. Ya'ni o'zi maxsus SSD'sini ko'rib beradigan driver bor. O'sha driverni mana bu yerda fleshka tiqilgan, o'sha fleshkaga yoziladi. Xuddi mana shu jarayongacha yetib kelinadi. Va mana shu joyga kelganda ana endi bizani SSD'mizni kompyuter ko'rish uchun driver yozish kerak. To'g'ri eshitasizlar. Ya'ni Windows qilishdan oldin birinchi SSD'ni ko'rish uchun driver yoziladi. Buning uchun xo'p, biz bu yerdan mana загрузить degan joyga bosamiz va bu yerdan обзор qilamiz. Обзор qilganimizdan keyin mana bu yerda bizani fleshkamiz. Xo'p, tik. Mana mana shu. Ochib ko'radigan bo'lsak, mana mana bu popka. Mana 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 shuni yozgan bo'lishimiz kerak. Ana endi mana shuni tanlab, bu yerdan OK bossak, ya'ni mana shu driveri yozishni boshlaydi, mana topdi. Intel controller deb chiqadi boshdan. Agar mana shunaqangi popkani topmasa, sizlarda o'zingizlarni noutbuklarni, misol bu yerda Acer Predator model bo'ladigan bo'lsa, o'zingizlarni noutbuklarni modelini yozib, yoniga Rapid driver deb poisk bersangiz chiqadi. Lekin bu mana shu driver juda ham ko'p men noutbuklarga ishlatib ko'rdim. Intel protsessorli barchasiga deyarli to'g'ri keladi. Asusga ham, mana Acerga ham tushyapti. Ya'ni o'zi bu universal hisoblanadi. Buni Intel chiqargan bo'ladi. Ana endi daliyani bosamiz, kutib turamiz. Kutib turadigan bo'lsak, sal turib bizada SSD'imiz shunday ko'rinishni boshlaydi. Mana SSD'imiz endi ko'rinishni boshladi. Bu yerdan kerakligini tanlab, kerakligini format qilib, Windows qilishda bemalol biz davom etsak bo'ladi mana shu joyda. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosish, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qo'yish esdan chiqmasin. Professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoro 2U2 8 ta modul. Effektlardan tortib, Toki uni eksport qilishga qadar 131 ta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25 ta video, 27 ta proyekt, 15 mingdan ortiq audio va video materiallar. O'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik. Montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.